Bu yerda atrofi pianinolar. Sakkizta pianino, kitobcha qo'yilgan. Hovuz atrofini chiqarib olganmiz. Hovuzni ichi noliga polni shaxmat terib olganmiz. Lentalar qo'yilgan, do'ppichalar ham qo'yilgan. Hovuz atrofi endi teriladi, xudo xohlasa. Bitgan holatini ham video qilamiz. Bu birinchi video bo'ladi. Uchta свет plafonni atrofi o'ralgan. Мокрый asfalt pianino kitobchasi bilan atroflari chiqarilgan. Keyin mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasiz.